Hepinizde assalamu alaikum. Sizler bilen Shahriyor davranınız. Dostlar, bana vada kılganımdek bana Nexia 3 avtomat korobka va qimmatli 4 ta sovg'amiz bor. Birinchi o'rinda mashin do'stlar. Xohlasa mana o'zi avtomat korobkadagi ichini ko'ramiz birgalikda. Ko'rishingiz mumkin. Marhamat ko'ringlar. Azizlar, ishni ko'rdingiz, va'daga muvofiq. Shoshilinglar, 1000 ta bilet 1000 rubldan do'stlar. Xudo xohlasa nasib bo'lsa, yutqizdim deb o'ylamanglar do'stlar. Xudo xohlasa yordam beramiz savob yo'li uchun. Azizlar, 1000 ta bilet shoshiling. Kommentariyada opisaniyada do'stlar, Sberbank kartasi va WhatsApp nomerimiz bor. Mana shu toychoq sizniki bo'ladi, xudo xohlasa do'stlar. 1000 rubldan bilet, faqat shoshiling do'stlar. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Do'stlar, birinchi navbatda yana bir bor aytib o'taman. Mana shu qizil knopka chiqarmang degan shuni bosib qo'yinglar aziz do'stlar. Va laykingizdan bosib qo'yinglar. Reklama uchun oldindan uzr so'rayman aziz do'stlar. Do'stlar, mana kvartiramizga keldik. Samarqand shahar Gaganida joylashgan bu kvartiramiz. 2-chi etaj azizlar. Narxi 28500 azizlar. Va kelishtirilgan holda azizlar. Faqat so'rovchini biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Xonasi 2 xonali azizlar. O'zi marhamat obzorni boshlang. Marhamat, oshxonani kuxnani ko'rishingiz mumkin. Azizlar, kuxnani ham ko'rdingiz, mana zalni ham ko'rishingiz mumkin, mana balkoni ham bor azizlar. Do'stlar, zalni ham ko'rdik, banani ham, xullas kuxnani ham ko'rdik, o'z birgalikda spaniyani ko'ramiz, marhamat ko'rishingiz mumkin. Aziz do'stlar, mana obzorni ham ko'rdingiz. Kimga yoqqan bo'lsa azizlar, biz bilan bog'lansin. Mana shu gilam bilan hamma narsasi bilan berib yuboradim. Pollar parket azizlar. Faqat so'rovchi biz bilan bog'laning azizlar. 28500 narxi. Yana arzonroq qilamiz, kelishtirilgan pol. Marhamat, shahar Gagarinda joylashgan bu parkdamiz azizlar. Ikkinchi. Aziz do'stlar, sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va like bosmasdan bosmanglar. Rahmat sizlarga.